Assalomu alaykum aka ukalar, mana molni chempion. Moling bormi desa bor deydigan akalar. Bolasi buqacha, bolasi 3 oyligiga to'ldi. Vashi pachka bo'ldi bolasi akalar. Ertanman 3 litr, 4 litr bir mahal bitta sog'inlarkan bo'ldi. Qolgan payt kechgacha bolasi emar ekan. Shixozi beriladi. Toza eston. Bola nima deyapti bolasi janivor. Dumba solgan buqacha. Istagan bolasi akalar o'zi bir yilda enasini pulini qilib chiqib beradi, xudo xolasa. Enasini pulini qiladi, enasini, xudo xolasa. Istagan tuyoqlari qaranglar, oyog'iga